Avvalambor assalomu alaykum hammaga yana bir bor. Navbatdagi zinamiz, Chilonzor dahasidagi zinamiz ham beton quyishga tayyor bo'ldi. Mana, har doimgidek oltita aylanali zina. Tepadan ko'rinish jarayoni mana. Pastdan bu yoqqa chiqib, oltita aylana, yana bu yoqqa. Qilayotgan ishlarimiz sizlarga manzur bo'lsa, kanalimizni qo'llab-quvvatlab, like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Mana tagizinali variant bu mana. Mana beton zagotovkamiz. Mana главный ustun boshchiliklarda qilingan zina. Yangi shogird bo'lib chiqqanman. Ustidan ishlab ketdi.